Kuler olib, suvni tepaga ko'taraman deb belini ortib qo'yganlar qancha? Og'ir ko'tartirmaydigan, qulay, ham sovuq suv, ham iliq suv, ham qaynoq suv qilib bera oladigan kulerdan ko'rsating deyishadi. Именно shunaqa talablarga to'g'ri keladigan shu kulerni ko'rsatgan bo'lardim. Chunki bu kulerni ham uyga, ham ofisga bemalol qo'yaverasizlar. Dizayni chiroyli, odam uyaltirib qo'ymaydi. Elektrochoynak va oddiy choynaklar shishali bo'lgani hisobiga didi nozik odamlarga ham birda yoqib ketaveradi. Ham ustilari полностью qora oynadan qilingan, osonlikcha qirilib, chizilib ketgan. Pult orqali boshqarsanglar ham bo'ladi. Garantiyasi официальный 2 yil. Muzdek suvi bo'lsa shunaqa аккуратный dizayndagi jo'mrakdan tushadi. Suvi tagida turganini hisobiga belinglar og'ritib suvni ko'tarib yurmaysizlar, shunda qo'linglar bilan itarib tiqib qo'ya olasizlar. Xuddi shunaqa kullerlarni bozorlardagi narxi o'rtacha 150 dollardan 250 dollargacha bo'lyapti. Ha, bu kuller bo'lsa katta chegirmaga tushgan. Suvni haroratini istalgan gradusda sensor orqali boshqarsanglar bo'ladi. Suvni ham pastdan tepaga qarab o'zi to'ldiradi. Oddiy kullerlarda choy damlab ichib bo'lmaydi, mazasi g'alati bo'lib qoladi. Bu kullerda bemalol choy damlab mazza qilib ichsangiz bo'ladi. Xuddi shunaqa kullerlarni o'rtacha 150 dollardan 250 dollargacha sotilayotgan bir paytda Katta chegirma kanali bu kullerni bor yo'g'i 109 dollar qilib beradi.